Barchaga assalomu alaykum, qadrdonlar, obunachilar. Xo'p, Otabekovich dizayn studiyasi tomonidan yana bir loyiha: Toshkent shahrida mashhur bo'lgan biznes patentlash markazi uchun ichki va tashqi reklama dizaynlarini qilib berdik. Biz bilan hamkorlikda ishlayotgan uzoq vaqtdan beri Firdavs aka. Biz Og'abek aka bilan anchadan beri tanishmiz. Ko'p ishlarimizni, boshqa bizneslarimizni ham shu bularni bolalariga, kompaniyasiga ishonib topshiramiz. Rahmat kattakon, aytilgan paytda biz kutgan sifatdan ham ancha yaxshi, sifatli qilib topshirib ketishadi. Ishiga gap yo'q. Rahmat kattakon, sizlarga ham tavsiya qilamiz. Bizning faoliyatimiz bilan bog'liq bir bog'liq bir biriga desa ham bo'ladi. Bizani kuzatuvchilardagi, obunachilardagi auditoriya sizga ham murojaat qilishi mumkin. Bemalol. Logo, brend, patent bo'yicha bemalol murojaat qilasizlar. Biz hozirgi kunda juda ham ko'plab brendlarga patentlar berganmiz. Choynani qopqog'i, NMAga hayda, jigar, 5 bola building kompaniyalarga patentlar berganmiz. Endi qonunan jigar so'zi ham patentlanyapti. Jigar. Xizmat bo'lsa, qo'ldan kelgancha albatta tayyormiz, xursand bo'lamiz. Rahmat, aka. Rahmat sizlarga ham, sog' bo'linglar, charchamanglar.